بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قدردان برادرلر، أكو كي أوبا سنجرلر، بugünkü sohbetimiz navbatdagi aqida fani to'g'risida boshlamoqchi bo'lgan darsimizning muqaddimasiga keldik. Haq subhanahu va taolo bu darslarimizni barchalarimizga manfaatli qilsin. Aqida sog'lom bo'lishligi insonning amallarining qabul bo'lishligidagi asosiy omil ekanligi uchun bu fanni yaxshi o'zlashtirib borishimizda Haq taolo o'zi bizlarga yordamchi bo'lsin. Sufi Allayor rahimahulloh aytadilarki, aqida bilmagan shaytona ildir, agar ming yil amal deb qilsa yildir, deydilar. Ya'ni aqidani bilmagan odam, aqidasi sog'lom bo'lmagan odam shaytonning do'sti bo'lib qoladi. Amal qilyapman, men amal qilishim kerak degan da'vosi yil, shamolga o'xshaydi. Bu joyda ajoyib balog'atni ham ishlatganlar. Insonning urunib qilgan tahoratini yil sindirganni singari, aqidasi sog'lom bo'lmagan odamning urunib qilgan amallari yil bilan sinib yo'q bo'lib ketganga o'xshagan tashbihlarni ham keltiradi ba'zi ulamolarimiz. Demak, aqida sog'lom bo'lishligi uchun aqida masalasini har bir musulmon qalbiga mustahkam joylab olishligi kerak. Avvalgi suhbatlarimizda aqidaning fan o'laroq shakllanishligi, kitoblarga ya'ni tasnif bo'lishligi, matn o'laroq yozilib, kelajak avlod uchun buni meros qoldirishlikka ehtiyoj sabablar, o'sha o'z davrlarida ahli sunna val jamoaning aqidasiga xuruj, hujum boshlanganligini keltirib o'tgan edik. Hujumlarning eng dastlabki zarbasi shiyalar tomonidan, undan keyin xavorijlar tomonidan, ana undan keyin mu'tazilalar, qadariylar, mujassimalar, mushabbahalar, jahmiylar, murji'alar va bir qancha ahli sunna val jamoaning aqidasini muxoliflari maydonga chiqdi. Ular o'z tushunchalarida Qur'on va sunnatni o'zlariga dalil qilishlik da'vosini olg'a sursalar-da, yaxshi o'rganib taftish qilib ko'rilsa, xavorijlar ham, shiyalar ham va boshqa ahli sunnadan tashqari toifalar ham aslida o'zlarining siyosiy yoki shaxsiy tushunchalarini din deb nomlab olib va buni quvvatlashlik uchun dalil qidirib topgan dalillarini o'sha o'z fikrlarini quvvatlashlik uchun ishlatganidilar. Ular misol uchun Hazrati Alidek zotni kofir deb e'lon qilib olishib, maqsadlari Hazrati Alining tahkim voqeasiga roziliklarini bahona qilib, o'sha tahkim voqeasida yutqazib qo'yganliklarining alamini olish uchun Alini kofir deb nomlashgan edi. Shaxsiy tushuncha, shaxsiy adovat edi bu. Shaxsiy tushuncha va shaxsiy adovatlarini ular din deb nomlab olishgan edi. Va ularga qarshi chiqish, ularning shaxsiy tushunchalarini xato deyish, xuddi dinni xato deyishdek talqin qilinardi ular tarafidan. Ularga raddiya berish, dinga raddiya berishdek talqin qilinardi. Shuning uchun ular kofir derishardi. O'zlarining fikrlarini islom deb nomlab olishgan, ularning fikrlariga qarshi chiqqan odamni kofir deb nomlashardi. Ya'ni ularning xususiyatlari shundan iborat edi. Buni biz bilishligimizni
ne kadar ahamiyetli ikeni bugünkü hayatımızdaki vakiyelerde hem közge korunadı. Yüzege çıkadı. Bugün. Uzunu hızbı tahrir deyip ogen adamlar İslam'ın âli kılıçlik davasını kılıçadı. Bunun için hızbı tahrir fikirleri bilen yürüyüşlük lazımligini targıp kılıçadı. Ve ularga hızbı tahririnin fikirleri hata deseniz sen İslam'ın âli kılıçlikke karşı çıkıyapsan degen tane kılıçadı sizge. Hızbı tahrir ularının nazdı da din. Agar hızbı tahrirge karşı çıksanız huddu ular dinge karşı çıkıyapsan degen davanı kılıçadı. Havariçler hem şu. Havariçlerinin davaları hem dinni âli kılaman degen dava. Ve bu dinni âli kılıçlik yolu da kural kötarışlikini targıp kılıçadı. Ularge kural kötarışlik natoğru deseniz cihatki karşı çıkıyaptı bu. Kafir buldu, murtad buldu deyişadı. Demek akideni etiqat ilmi asaslarını tola özleştirmegen adamlar ularının bu fikir ve dünya karışlarını din deyip oylaşadı. Ular çakırıyetken siyasi meslekke ergeşişlikini dinge ergeşişlik deyip düşünüşedi. Ve ularının kolları da kurban bolsalar şehit bol yapınız degen fikirge barışadı. Şunun için ortaya asıl matillerini koyuşumuz gerek. Kadımdaki adamlar bana şu işlerini kıla uğurdu. Karşı çıkavurdu, sahabeni kafir dedi bir taifesi, sahabelerini bir kançasını murtad dedi, Hazreti Ali dek zatını kafir deyip o kişinin katıl kılıçlikke özleri de cüret topgelleri ve bu işlerini İslam namı bilen Kur'an ayetlerini delil kılarak amelge aşırgelleri için İslam ümmeti bu meselelerini hal kılıçlik lazımligini çünüp yetti. Ve bunge akide metirleri yazışlık yüzege çıktı. Bu akide matırlarından biz örgen mahcup bolganımız Abu Hanife Rahimahullah'nin El Fikhul Ekber degen kitaplarını örgen mahcumuz. Demek yukarıdaki narsalarga biraz izah, yani köprak fikrimizde ornaşışı üçün. Ben bir narsadan kursam bunu yapmam. Bazı bahsler, münazaralar ostida, izahlarda bizni sohbetlerimizde eşitip yürgen biraderlerimiz juda katta ahli ilim bo'lmasa da talabi ilimlik qilib yurgan do'stlarimizni havorijchilarga ilmiy raddiyalarni berayotganligini ko'rib xursand bo'lyapti inson. Bu suhbatlarimizni bekorga ketmayotganligidan Allohga hamd aytyapmiz. Alhamdulillahi robbil alamin deyapmiz. Fikriy ma'noda, ilmiy maydonda ahli sunna val jamoaning qo'llovchilari ko'paygan sari ahli bid'atlarga o'rin qolmaydi. Mendagi haberlerge göre Abdullah Zufar'ın etrafıdakiler Abdullah Zufar'ın yüzüge tüpürüşünü başlaşken. Kop narsalarını bilip samimi, halis eşitkenleri için Abdullah Zufar'ın kliyetken faaliyetlerini, hatasını göre başlaşken. O şunu için ular tüpürüşü yaptı. Şunu için tohtamasından tohmat kampanyalarını uyuşturuşu yaptı. Bu aslında Ahl-i Sünnet'in yutuklarından beri. Bunge hamd etmemiz. Uşa Mahmud'ga o'xshagan hizbiy guruhlar o'zlarining siyosiy dunyo qarashlarini din deb shakllantirib olishib, boshqalarga shuni targ'ib qilayotganlari fosh bo'lyapti. Bundan ular tipirchilashyapti. Shu joyda bir fikrni yana ilmiy asos bo'lish uchun qayta aytib o'tishimiz kerak. Inson shaxsiy fikrlash haqqiga har doim haqqi bor. Yer yuzida necha milliard odam bo'lsa, necha milliard xil fikrlash haqqiga ega. Islom ham buni tasdiqlaydi. Shaxsiy fikr erkinligi ta'minlanish kerak deydi. Insonning fikri hurmat qilinishi kerak deydi. Bu barcha zamonlar, davrlar o'tishi bilan o'zgarmaydigan haqiqatlardan biri. Fikrlar İnsanın hususi mülkü u. Haklagan fikirge barışge hakkı buluş gerek. O şey etiqat erkilligi degen çünkü hem Kur'an-ı Kerim'nin baş mavzularından biri. Allah Ta'ala Kur'an'da A'udu billahi mineşşeytanirracim La ikraha fiddin qad tebeyyener rüşdu minel gay dedi. Akide masalasını eti yaptı. Dinde dinge mecburlaş yok. La ikraha fiddin dinge mecburlaşı yok. Nimaga
قد تبين الرشد من الغي to'g'ri yo'l bilan egri yo'l oshkor bo'ldi. Tabayyana degani ochiq oydin bo'ldi, bayon qilindi, tamom. Aql egalari o'zlari bilib, o'zlari xohlagan narsani tanlash haqqi bor. Faman sha'a fal yu'min va man sha'a fal yakfur. Kim xohlasa iymon keltirsin, kim xohlasa kufr keltirsin. Uni ixtiyori insonlarni majburlab dinga kirgizishlikdan ko'zlangan islom maqsadi ro'yobga chiqmaydi. Odamlarga majburlab islomni qabul qildirishlik islomdan ko'zlangan maqsadni buzib qo'yadi. Islom odamlarni samimiy, xolis muhabbat bilan islomni qabul qilishlarini xohlaydi. Islomga samimiy xolis bo'lmagan odamlarni yuzaki tilda islomni qabul qildim deyishligini qabul qilmaydi. Islom ularni nifoq bilan ayblaydi. Qalbi bilan muhabbati bilan iymonga kelmagan odamlarni iymonlarini qabul emas deydi. Mana shu vaziyatdan kelib chiqib aytamizki, fikriy erkinlik ham hammaning haqqi. Nima uchun buni aytyapmiz? Fikriy erkinlik hammaning haqqi degan tushuncha bilan inson o'zining shaxsiy fikrlarini odamlarga taqdim qilar ekan, mana bu din deyishligi endi dalil talab qiladi. Inson shaxsiy fikrlarini odamlarga taqdim qilar ekan, o'sha taqdim qilayotgan gapiga Qur'on, sunnatdan dalil keltirishi kerak. Ana o'shanda u din deb qabul qilinadi. Sunnatdan, Qur'ondan o'zining asoslariga ko'ra dalillar o'rtaga qo'yilsa, demak u keyin qabul qilinadi. Bo'lmasa shaxsiy fikr din deb odamlarga tarqib qilinsa, unga raddiya berishlik haq bo'ladi. Hizb-ut Tahrir jamoasi o'zlarining shaxsiy tushunchalaridan paydo bo'lgan urunishlarini din deb nomlashliklariga ruxsat yo'q. Ularga raddiya beramiz har zamon, har davrda. Tarixda ham berilgan, bugun ham, bundan keyin ham bular mavjud ekan beriladi. Chunki ularning shaxsiy tushunchalari. Qur'ondan, oyatdan dalil keltirish ekan, uning ma'nosini aytganda shaxsiy fikrini aytyaptimi? Biz aytamizki, bu din emas bu. Xuddi Mahmud Oli Imron surasining 104-oyati hizbiylarning faoliyatiga dalil deyapti. Hizbi bo'lishlik iymonning sharti emas u. Har bir musulmon hizbiy bo'lishi kerak deyapti. Bu shaxsiy fikr bu. Bunday fikrlashlikka Mahmudning haqqi bor, lekin bu fikrni boshqalarga targ'ib qilishlikda din deb gapirishga haqqi yo'q. Xuddi Mahmud Baqaga iymon keltirishga haqqi bor, lekin Baqaga iymon keltirishlik islomning asosi deyishga haqqi yo'q. Chunki Hizbut Tahrir jamoasining tushunchalari xuddi Baqaga iymon keltirish tushunchalariga o'xshaydi. Chunki dalili shaxsiy fikridan kelib chiqqan, islom aqidasi bilan quvvatlanmagan, shariat nuqtai nazaridan unga asos dalil keltirilmagan va Mahmud kabi odamlarning Qur'onni yaxshi o'qishi bilmaydigan, ilmni yaxshi egallamagan, xomxatala odamlarning gap so'zlari islom ma'nosiga talqin qilinishligi to'g'ri emas. Bid'at o'sha tarixda xavorijlar shaxsiy fikrlari bilan chiqib, o'zlarining shaxsiy fikrlarini din deb nomlashganlari uchun ularga raddiya vojib bo'ldi. Shi'alar o'zlarining shaxsiy fikrlari bilan Qur'on va hadislarga ma'no aytishni boshlashganlarida ularga raddiya vojib bo'ldi. Ularni ahli sunna val jamoadan ajratib qo'yishlik uchun ahli sunnaning matnlari yozilishligi ehtiyoji yuzaga chiqdi va buni ulamolar yozishdi. Demak, o'rganadigan fanimizni muqaddimasiga keldik. Bu fan fiqh al-fiqhul akbar nomi bilan Abu Hanifa radhiyallohu anhu ga nisbat berilgan kichkina risolacha. Kitob taxminan o'zi asli matnni o'zi taxminan 2 betga borib bormaydi. Kattaroq betda-da bir 2 3 varaq bu kichkina betda mana. Mana shu 3 varaq aqida matni.
Bu matnni Abu Hanifa radhiyallohu anhuga nisbat beriladi. Bu matn Abu Hanifa rahimahullohning o'g'illari Hammod ibn Abu Abi Hanifadan rivoyat qilingan. Hammod to'g'rilarida Ibn Hallikon taqvodor, ishonchli kishi edi, otasining mazhabida edi degan rivoyatni keltirgan. Ibn Hallikon tarixchilardan, ya'ni faqih odamlardan, bu kishi ham rijol masalasida Abu Hanifaning o'g'illariga tazkiya bergan. Shu o'rinda Abu Hanifa rahimahullohga tegishli Al-Fiqhul Absat degan kitobim bor. Al-Fiqhul Absat. Al-Fiqhul Absatning roviylari Abu Muti'in al-Balxi degan odam tomonidan rivoyat qilingan. Abu Muti'in al-Balxi Abu Hanifaning shogirdlari saflarida yurgan, keyinchalik uning ya'ni mujassimalardan, mushabbahalardan, yana bir qancha mu'tazilalarga aloqador bir qancha masalalarda ummat orasida, rijol ulamolari orasida tanqidga uchraganligi ma'lum. Shuning uchun buni nima uchun aytayapman? Birodarlar, ko'p ko'zingizlar tushgan bo'lishi mumkin yoki endi ko'zingizlar tushishi mumkin. Kim Allohni osmonda demasa yoki Allohning osmondami, arshining ustidami ekanligini bilmayman desa, u kofir bo'pti degan gap Abu Hanifaga tegishli deb iqtiboslarni tarqatishadi. O'sha iqtiboslarning hammasini ba'zilari ko'z bo'yamachilik qilib Fiqhu Akbarda bor shu deydi. Fiqhul Akbarda ummatin yo'q. Lekin bu matn Al-Fiqhul Absatda bor. Absat, avsat emas, absat. O'sha Al-Fiqhul Absatda aynan o'sha mushabbahalarga tegishli matnlarni Abu Muti'in al-Balxi qo'shganligi to'g'risida ulamolarda ko'p tahqiqlar, tasdiqlar bor. Shuning uchun Al-Fiqhul Absatni Abu Hanifaga tegishli degan gapni ulamolar tan olishmagan. Ishonchli zotlar uni Abu Muti'in al-Balxi tomonidan rivoyat qilinganini va unga mushabbahalarning, mu'tazilalarning, jahmiylarning bir qancha boshqa toifalarni fikrlari qo'shilib ketganligini aytishgan. Bugun bu matnni musannifi Abu Hanifa haqlarida ham biroz gaplashamiz. Abu Hanifa radhiyallohu anhu hijriy 80-yilda dunyoga kelganlar. Hijratning 80-yilida. Milodiy 699-ga to'g'ri keladi menimcha. Vafotlari 150-hijriy sanada bo'lgan. Ba'zi rivoyatlarga ko'ra, vafot etgan kunlari Imom Shofiiy tug'ilganlar. Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan sahih sanad bilan bu ummatning orasida har 100 yilda dinni mujaddidi dunyoga kelishligi to'g'risida bashoratlar bor. Har 100 yilda islom dinining mujadditlari odamlar orasida din tushunchalarida turli xil noto'g'ri fikrlar, noto'g'ri talqinlar ko'payib ketganda Alloh subhanahu va taolo ummatning ichidan bir rijolni chiqaradi. U rijol islom ilmlarini odamlarga to'g'ri tushuntirish harakatlarida muvaffaqiyatga erishadi. O'shunaqa 100 yilliklardan bittasi Abu Hanifa ekanligini, keyingi 100 yillikda Imom Shofiiy ekanligini tarixchilar bashoratning ya'ni hayotdagi ko'rinishi sifatida aytishgan. Vafot etgan kunlari 150-chi sanada Imom Shofiiy dunyoga kelganlar. 767-chi sana bo'lsa kerak, shu sanaga milodiyga to'g'ri keladi. Abu Hanifa rahimahulloh asl ismlari Nu'mon ibn Sabit ibn Zutoh ibn Mah. Boshqa bir fuqaholarning tabaqotlarida Nu'mon ibn Sabit ibn Kavus ibn Hurmus Mirzaban ibn Bahram degan ismlarni keltirishgan. Laqablari al-Imam al-A'zam, ulug' imom
İmam Azam deyip nomlanışlıklarını salafi düşüncedeki tarihte bugünkü kadar Abu Hanife rahimahullah'ı taş atadigenler kabul kımaydı. Azam bu Abu Hanife'ye birilediğin yapmaz deyip tanqid qiladiganlar bor. İşte tuttu adamlara çıkıp kalıyıp şunu yapmalarını. Lekin bu kişinin el-imam, el-azam ekellikleriyle İslam ümmeti icma kılgen. Uluğ imamlardan. Vel-müştehit akdam. Peşkadan müştehitlerden. Müştehitlik meselesinde hem Abu Hanife ilk müştehitlerden sanaladı. Yani ümmetinin üçüncü asrı. Sahabeler davrı. Tabi'iler davri, taba'a tabi'iler davrinin insanı hesaplanadılar ve müştehid-i mutlaklar arası da mezhebe tedvin kılınıp, özüden keyin şagirdler, onun mezhebini kitaplarga tasnif kılgen zatlarının peşkadamı hesaplanadı. Abu Hanife rahimahullah'ın atraflarında müştehidler köp bo'lgan, lekin ularının işleri, iştihatları, din meselesindeki aytgan usul asosları kelajak avlodga tadvin bo'lib shogirdlar tomonidan qoldirilmadi. Shuning uchun ulardan uzuq yuluq rivoyatlar undan bundan keladi-yu, mutlaq hamma masalalarga javob beradigan to'la to'kis maktab madrasa Abu Hanifadan boshlagan. Shuning uchun imomi azam deyiladi. Mujtahidi aqdam, eng peshqadam mujtahidlardan. Kunyalari Abu Hanifa. Abu Hanife bu künye, Hanife'nin otası degeni. Hanife degen kızları bar, degen gaplarını aytganlar bar, lekin bu işançlı rivayet masligini aytadi ulamalar. Abu Hanife, Hanife bu millet manası bar degen ulamalar bar. Milletnin otası. İslam ümmetinin otalarından hesaplanadı. Yani en peşvaz otlarından. El-Kufi, Kufelik bugeller, Bağdadi bugeller. 4 ahli sunna val jamoa mujtahid imomlarining birlari hisoblanadilar. Asli fors bo'lganliklarini aytadi ulamolar. Fiqhni Hammod ibn Abu Sulaymondan olganlar. Hammod ibn Abu Sulaymondan fiqh o'rganganlar. 27 yoki 28 yoshlarigacha o'z davrlarining siyosiy vaziyatlari o'laroq kalom ilmi bilan, falsafa bilan, odamlar bilan bo'ladigan bahs munozaralar, dahriylar bilan munozaralar, shi'alar bilan munozaralar, turli xil toifalar bilan kalom masalasida, falsafa masalasida mutaxassislikka uringanlar. O'zlari tojir bo'lganlar, tijoratchi. Tijorat bilan shug'ullanganlar va bahs munozaralarda eng mantiqi kuchli inson bo'lganlar. Atroflarida bu kishi bilan bahs qilgani keladigan odamlar vaqt o'tgandan keyin bu bahsga kelganligi uchun pushaymon qilgan odamlar. Abu Hanifaning bahs usullarini bilgan, sezgan odam Abu Hanifa radhiyallohu anhu ni eshitsa, tizzalari qaltiraydigan bo'lib qolar ekan. Hatta shogirdlaridan İmam Zufar aytadilarki, ustozlarini yani usullari o'zlari qiladigan usullar to'g'risida aytadilarki, men bir inson bilan bahs qiladigan bo'lsam, İmam Zufarning gaplari. Men bir inson bilan bahs qiladigan bo'lsam, u jinni bugunga qadar bahs qilaman degan ekanlar. Tavba qildim, kechirasiz desa ham tinch qo'ymayman degan ekanlar. Jinni bo'lib tomi ketgunga qadar bahs qilaman deganda sheriklari qanaqasiga qana qilib tomi ketadi uni deganda deb so'rashgan ekan. Zufar aytgan ekanlarki, hech kim aytmagan gapni gapirib yuboradi oxirida. Hech kim gapirmagan, islom tarixida hech kim gapirmagan gapni gapiradigan ahvolga tushurguncha bahs qilaman degan ekanlar. Bu nima uchun aytayapman? O'sha Oli Imron surasining 104-oyati hizbiylarga tushgan degani o'sha Mahmudni tomi ketganligiga dalil bu. Nabiy sallallohu alayhi va sallamni sihrgar deb o'rgan Abdulloh Zufar uni ham tomi ketganligiga dalil shu. Bu nimani bildiradi? Islom tarixida hech kim aytmagan gapni gapirib yordirishlik uchun ahli sunna ulamolari maydonda zarur.
xalq bilsin, ko'rsin. Ha, biz shunga ergashib yurgan ekanmizmi? Shunga ya desin. Abu Hanifaning, Alloh u kishidan rozi bo'lsin, bahslari mana shu darajada bo'lgan. Xo'p. U zot yashagan davrlarda 4 ta sahoba tirik bo'lgan. Abu Hanifa radhiyallohu anhu ni ba'zi ulamolar tobi'iylardan deb nisbat beradi. Tobi'i kim? Tobi'i sahobani ko'rgan iymonli insonlarga tobi'i deyiladi. Sahobani ko'rgan, gaplashgan va sahobadan rivoyat qilgan. O'zi muboshoratan rivoyat qilsa tobi'i bo'ladi. Endi bir kishi tobi'ini ko'rib rivoyat qilsa, o'sha rivoyati o'zini balog'atga yetganligi bilan sifatlanish kerak. Masalan, sahobadan eshitdi va rivoyat qilyapti. Eshitganda ham balog'atga yetgan bo'lish kerak, rivoyat qilayotganda ham balog'atga yetgan bo'lishi kerak deydi. Bu jumhurni ta'rifi. Ba'zilari aytadiki, yo'q, eshitganda balog'atga yetgan bo'lishi shart emas. Rivoyat qilayotganda balog'atga yetgan bo'lishi shart deydi. Mana shu ikkinchi ta'rifga ko'ra Abu Hanifani tobi'i deyishadi. Sahobalarni ko'rganlar, sahobalardan hadis eshitganlar va eshitganlarda balog'atga yetmagan edilar. Ulamolar aytadi, 5-6 yoshlarda ko'rganlar. Rivoyat qilishlari bo'lsa, balog'atga yetganda rivoyat bo'lgan. Shuning uchun mana shu asosga ko'ra u kishini tobi'iylardan deyishadi, lekin jumhur u kishini taba'a tobi'iylardan deyishadi. Demak, Abu Hanifa radhiyallohu anhu davrlarida Anas ibn Malik radhiyallohu anhu, Abdullah ibn Abu Avfa radhiyallohu anhu, Abu Tufayl Amir ibn Wathila radhiyallohu anhu, Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallohu anhum ajma'in sahobalar bordi. 4 ta sahobani ko'rgan ekanlar. Anas ibn Malikdan rivoyat eshitganlari, haqlariga duo olganlari bor. Mana shu jihatga ko'ra u zotni, demak, tobi'iylarga nisbat birganlar haligi ta'rif bilan aytgan. Lekin eshitgan paytlarida balog'atga yetmagandilar degan jumhurni ta'rifiga ko'ra tabi'a tobi'i ekanliklari quvvatliroq deyishgan. Tobi'iylardan juda ko'pchilikni ko'rganlar. Sha'bi, Naha'i, Ali ibn Husayn va boshqa bir qancha tobi'iylarni ko'rganlar, ular bilan suhbatlashganlar, ulardan dars olganlar. Ya'ni ularni juda ko'plarini guvohi bo'lganlar. Hammad ibn Abi Sulaymon ustozlari fiqhda o'g'illarini nomini ustozlarini nomiga qo'yganlar. Hammad ibn Abi Hanifa rahimahulloh 27 yoki 28 yoshlarida bu kishini bahs maydonida butun xalq ahli ilm deb taniganligi uchun bir ayol Abu Hanifaning oldilariga kirib masala so'raydi. Masala shu: sunnatga muvofiq qanday qilib taloq qo'ysa bo'ladi? Taloqning sunnatga muvofiq usuli qanday? Abu Hanifa buni 28 ga kirgan yigit, xalq orasida ahli ilm deb tanilgan, kalom ilmini suv qilib ichib olgan, qori murattab bu zotdan oddiy fiqhiy masala so'ralyapti. So'raganda Abu Hanifa buni bilmayman dedilar. Chunki fiqhga hali mutaxassisliklari yo'q. Hammad ibn Abu Sulaymonni oldiga boring, masalani so'rang, javobini menga aytib keting deydilar. Aliga ayol borib, Hammad ibn Abu Sulaymonni o'zini majlisi bor, u majlisga kirib masalani so'raydi, javobini eshitib kelib Abu Hanifaga aytib ketadi. Shunda Abu Hanifa 27-28 yosh atrofidagi yigit afsus qiladilar. Aytadilarki, shuncha ilm, shuncha vaziyatdan xabardor bo'lsam-da, oddiy bir fiqhni bilmadim. Shuning uchun men endi fiqhni o'qishim kerak deb yana boshqa turtkilar bor. Bozorda tijorat qilib turganlarida bir ahli ilmlardan biri, tobi'iylardan biri kelib, yoki tabaa tobi'iylardan, ahli ilmlardan biri, hozir nomlari esimda yo'q,
Abu Hanifaga aytadiki, sizdagi zakovat, sizdagi mantuq, ya'ni nutqning go'zalligi va mantiqiy qarashlar kalom ilmi bilan chegaralanishlikka isrof deydi. Siz fiqhni o'rganing. Siz fiqhga qobiliyati bor insonsiz deydi. Bu gap ham u kishiga turtki bo'ladi. Qachondir fiqhni o'rganishim kerak deb ichlarida o'ylab yurgan bo'ladilar. Haligi ayolning savoli bu kishiga turtki bo'ladi. Va hamma narsani yig'ishtirib, to'g'ri Hammod ibn Sulaymon Abu Sulaymonning oldiga darsga boradilar. Shu o'tirganlari bo'yi Hammodning oldida bir necha 10 yil dars olib o'tiradilar. Boshlang'ich o'sha poygakda o'tirib, oxiri Hammodning o'rniga o'tirib, Hammod ibn Abu Sulaymon darsga kelmay qolsa, o'zlari dars aytadigan darajaga keladilar. Hatto bir kuni Hammod ibn Abu Sulaymon rahimahullohning o'rnida dars aytib turib, ichlariga, ko'ngillariga bir narsa tushadi. O'zim ham bitta majlis qilsam bo'lar ekan, bitta halqa qilib dars qiladigan joy qilsam bo'lar ekan degan o'y fikrga boradilar-da, uylariga yaqin masjidda bomdodda o'qigandan keyin halqa qilaman deb niyat qilib, ya'ni ko'ngillari bo'lmasdan to Hammod vafot o'tkunlaricha u kishining oldida ilm oladilar. Alloh ulardan o'zi rozi bo'lgan bo'lsin. Sifatlari to'g'risida kana qaviyul hujjati min ahsanin nasi mantiqan deyishgan ekan. Hujjati eng kuchli insonlardan bo'lganlar. Bir bahsga kirishmas ekanlar, kirissalar belini sindirar ekanlar. Kuchli, quvvatli hujjatga ega bo'lganlar. Imom Malik aytadilarki, ro'aytu rajulan law kallamtahu fi hadhihi al-sariya an yaj'alaha dhahaban laqama bi hujjatihi. Shunday bir insonni ko'rdim degan ekanlar Abu Hanifa haqlarida sifatlab turib. Agar senga mana shu ustunni oltin bu desa, hujjatini keltirib beradi, dalilini keltirib beradigan odam degan ekanlar. Bu nima degani? Avvalo Abu Hanifa bir yog'ochni tillo demaydi. Tillo dedimi, u biz bilmay turgan bo'lamiz, uni tilloligini isbotlab beradi. Isbotlay olmasa gapirmaydi. Gapirsa isbotlab beradi. Shunaqa sifatli inson bo'lgan. Imom Abu Hanifa rahimahulloh haqlarida Imom Shofiy aytadilarki, "An-nasu iyalun fil fiqhi ala Abi Hanifata." Barcha insonlar, annas kalimasi barcha fuqaholarga tegishli. Barcha faqihlar, fuqaholar, ulamolar fiqh masalasida Abu Hanifaning xotin bola chaqasiga aylanib qoladi degan ekanlar. Abu Hanifaning bola chaqalari degan ekanlar. Bunda tashbih bor. Imom Shofiy juda tashbihki usta inson bo'lganlar. Bundagi tashbihdan murod fiqhni yozilishi, tadvin qilinishi, kelajak avlodga fiqh masalasida katta bitta koridorni ochib berish Abu Hanifadek zotga nasib qilgan. Bu kishining bu qilgan ishlaridan keyingi fiqhlar, faqihlar yuzaga kelgan. Shuning uchun dunyoga faqihlar yetishtirish masalasida birinchi qadamni qo'ygan zot Abu Hanifa bo'ladi. Mana shu yuzdan qolganlar hammasi Abu Hanifaning bola chaqasi degan ma'noni Imom Shofiy aytgan ekanlar. Abu Hanifaning bir qancha asarlari bor. U zotga tegishli alohida musnad bor. Musnad Abi Hanifa degan. Abu Hanifaning o'zlari roviy musnadlari bor. Yana Mahorij degan asarlari bor. Fiqhda buni Abu Yusuf shogirdlaridan, eng yaqin shogirdlaridan biri Abu Yusuf rivoyat qilganlar. Abu Yusuf Abu Hanifaning eng yaqin shogirdlaridan, ikkita katta shayx shogirdlari bor. Imom Muhammad va Abu Yusuf. Imom Zufar ham borlar. U kishi 3-chi pag'onada turadi, lekin bular bilan teng maqomi, lekin asosan Abu Yusuf va Imom Muhammadlar sohibahu deb yuritiladi. Abu Hanifaning sohiblari, ikki sohiblari. Shu Abu Yusuf tarix, islom tarixida Qodiyul Qudot degan sharaf birinchi bo'lib Abu Yusufga berilgan. Qozilarning qozisi. Saroyda xalifaning oldida qozilik qilgan zot. Buni nima uchun urg'u beryapman? O'rni bor buni. Gapimni esdan chiqarmay turinglar.
Belki beni esinden çıkmasa eytermem, bu mesela yodga sorasılar. Ne için kazıyı kuzatke urgu verdiyiz? De. Basra'nın kazısı Osman Batta yedi, Batta bana deptiler. Ge Allah'a Risale yazgarlar. O Risale'ye hem küçükken Risale, mektup. Abu Hanife'ye tekişli. Yani Fikhl Akbar ham en meşhur geplerden, kitaplar, rasalalardan bittesi Abu Hanife'ye tekişli. Ve Fikhl Akbar'ge cüde köp şarhlar var. Şarhlar içi de İmam Abu Mansur Maturidi'nin şarhlarını ham keltirişken aynen Fikhl Akbar'ge şarhları deyip. Bazılar ona içeri Abu Hanife, Abu Musa, Mansur Maturidi'ye tekişli mez degen tanqidlanan bor, lekin u kishiga tegishli ekanligi haqida gaplar ham bor. Bundan nima kelib chiqadi? Imom Maturidiyning aqidalari Abu Hanifaning aqidalariga qarshi degan bugungi kunning vasvasachilari, mushavvishlari, bular odamlarning tashvishga solib, xayollariga turli gumon shubhalarni tarqatayotganlar Abu Mansur Maturidiyni Abu Hanifaga zid deyishliklari mutlaqo ilmiy haqiqatdan uzoq. İmam Maturidi Abu Hanife'nin 4. pakaleniye, 4. baskıç şagırdı hesaplanadı. Tutta sanat bilan Abu Hanife'ye çıkadı İmam Maturidi'nin ilmi şacaraları. Şunun için bu gaplarını ham bilip koyuşumuz gerek. Al-Alim ve'l-Mutaallim degen kitapları ham var Abu Hanife'ye tegişliği bulgen kitap. Abu Hanife rahimahullah'ın hayatları da İki mertte katta imtihalları var. Siyasi manada imtihanga ruberu bugünler. Abu Hanife radiyallahu anhu'nin şagirdleri cemlenip oturuşup yüzde köp meselelerini birgelikte yetişerdi. Abu Hanife bir meseleni eytardılar ve bu meselege şagirdlerinin fikirlerini barçasını eşitardılar. Hadis meselesi sen mi deysen hadis boyunca tafsir hakkında sen de mi deysen, bundan içtihat anladığın mesele doğrusu da sen de mi deysen, deyip hemen şagirdinin fikirlerini bir kararge keltirip, tasdiklatıp ketardılar. Köp rivayetler var, hutbadan keyin ta Bamdat'a kadar üylerde tahaccüd, ibadet, kıraat, zikir ve fikir bilen o şey keçegi mesele boyunca ertalab Bamdat'a kadar mülahaza kılarkenler. Fikir yürütüp, onu örgenip, Bamdat'ta okuyandan keyin yine cemaatı toplayıp, o şebolla, yani şagirdlerini. Endi keçege mesela bu içe bana bu kararga kelgen edik. Lekin mende başka fikir çıkıp kaldı deyip, başka fikirlerini aytip, yine bahs münazara ortaya koyularken. Bana şunaka kılıp, Abu Hanife'nin ilimleri keyingi avlatke tarqadı. Ve o şey İlmi bahslar içi de siyasi vaziyetler doğrusu da hem Abu Hanife'nin şahsi düşünceleri bugün. Abu Hanife özlerinin hayatları davrıda iki de halifenin davrını baştan utkazgarlar. Umavilerinin davrını baştan utkazgarlar. 52 yılını, yaşlarını. Yani bu Umavilerinin asrı. Dastlabki hayatları 18 yıl Abbasiler davrını ham boşlaridan o'tkazganlar. İki davlatning ham Umaviylarning davlatini Abbasilerning xilofat davridagi siyosiy tushunchalarda ham o'zlarining shaxsiy qarashlari bo'lgan. Abu Hanifaga ba'zi tanqidchilar o'z davrlarida keyinchalik ham u kishiga tuhmat toshini otmoqchi bo'lgan ba'zi odamlar Şialikke nisbat berib o kişini ayblamoqchi bo'lganlar ham bo'lgan. Abu Hanife Şia degan tuhmatlarni qilishgan. Şialik nimadan qaynoqlanadi? Manbasi nima? Ahli Baytga tarafkashlik bilan belgilanadi. Ahli Baytga tarafkashlik Ahli Sunnaning ham ishi o'zi aslida. Lekin Ahli Baytga tarafkashlik islom aqidasi fikri bilan quvvatlanmasa u botil Şialikka o'tib ketadi. Sunni Şialik bor, Sunni tarafkashlik. U Abu Hanifadek zotlarga nisbat beriladi. Albatta bu kishi Abbos Umaviylar davrida ham ya'ni Zayd ibn Ali Zaynul Abidinni tarafkashi bo'lganlar. Zayd ibn Ali
Ali radiyallohu anhuning avlodlaridan, xilofatga da'vogarlardan, xalifa bo'lishligim kerak degan urinishdagi insonlardan bo'lganlar. Abu Hanifa, men Zayd ibn Ali Zaynul Abidinga siyosiy ma'noda tarafkashman deganlar. Zulmga uchragan bular xilofatga haqliq deganlar. Shuning uchun o'z davrlarida Hisham ibn Abdul Malik Abu Hanifaga shu ma'noda dushmanchilik boshlagan. Dushmanchilik qanaqa ma'noda? Bilganki, Abu Hanifaning qo'l ostilarida juda katta shogirdlar, gaplariga bir og'iz gaplariga labbay deb turgan qancha tarafkashlar bor. Bular Abu Hanifaning fikrlarini qabul qilsa, Zayd ibn Ali'ni o'sha davrda, ya'ni Zaynul Abidinni xilofatiga dastak bo'lib ketadi va buning oqibatida Hisham ibn Abdul Malik Umaviylarning xalifalaridan inqirozga yuz tutish ehtimoli bor. Shuning uchun yo'l qilish harakatini boshlaydi. Abu Hanifaga aytadiki, qozi bo'ling, keling deydi. Abu Hanifa aytarkanlarki, Zayd ibn Ali'ning bu Hisham ibn Abdul Malikka qarshi chiqishligi Nabi sallallohu alayhi va sallamning Badrda chiqishlariga o'xshaydi degan o'xshatishlarni qilgan ekanlar. Xo'p. Law alimtu anna an-nasa la yakhdhulunahu kama khadhalu abahu لجاهدت معه لأنه إمام حق ولكن أعينه بمالي فبعث إليه بعشرة آلاف درهم أبو حنيفة كان يقول لك أجر علي ابن زيد ابن علي جه أدملر يردمسز تشلب قويشلرنا تخمين كلمة جنم ديده خد بنا أتسن يردمسز تشلب قويشلر ديك İmam Hasan, İmam Husayn'ların hadiseleri de Irak'a yolu çıkanları da İmam Hasan. O kişiye yordam veremiz degen Iraklıklar yordam vermezden başları alınışlığı gibi tamaşabin bop duruşken. Şunu eyti yaptılar. O şey halk bunu yordamsız taşlap koyuşluğunu bilmegenimde idi. Birge çıkıp alıp bu bilen yan ve yan turup cihat kılardım, cenk kılardım degen ekende. Lekin adamlar yalgız taşlap koyuşluğu için siyosiy maslak, siyosiy qarashim bo'yicha haqiqiy imom shu, xalifa shu. Bu haqli imomlikka. Lekin yonida qurol bilan yurishligim foydasiz ko'rinyapti. Lekin degan ekanlar, pul bilan yordam beraman. Mablag' beraman deb 10 ming dirham pul jo'natgan ekanlar. Zayd ibn Aliga tijoratlaridan ajratib 10 ming dirham pulni berganlar. 10 ming dirhamni misolini hisobini chiqaring. 10 ming dirham 200 dirham nisob. Taxminan deylik 200 dirham 2000 dollar bugungi pul bilan. 2000 dirham 20 ming dollar bo'ladi. 10 ming dirhamingiz 100 ming dollar bo'ladi. 100 ming dollar bergan ekanlar. Bugungi pulni hisobini aytayapman. Narxlar biroz o'ynagandir-u, lekin taxminan shunaqa. 200 dirham nisob 10 ming dirhamni bergan ekanlar. Keyin Zayd ibn Ali qatl qilindilar. U kishining o'g'illari ham qatl qilindi. Undan keyin nabiralar ham Xurosonda qatl qilindi. Bu ishlar bo'lgandan keyin Abu Hanifaga Hisham ibn Abdul Malik chaqirib aytganki, siz yo'q, Yazid ibn Umar ibn Haybara Abu Hanifaga aytganki, keling Kufaga. Bu Kufaning muhri bo'ling. Muhri degani, Kufada qanaqangi fatvo chiqsa, Kufada qanaqangi kitob yozilsa, uni muhrini siz bosasiz. Sizning ruxsatingizsiz kitob bosilmaydi. Meni oldimda turasiz, shu ishga sizni mas'ul qilaman deganda Abu Hanifa aytganlar, yo'q deganlar. Aslida bu Yazid ibn Umar ibn Haybara bu bilan o'zining jinoyatlarini oqlash uchun mendan foydalanmoqchi.
shuning uchun rozi bo'lmayman deganlar, o'rtada bir qancha tortishuvlar bo'lgan, oxiri u kishini shurtalar kelib kaltaklagan, ya'ni darra o'zicha ta'zir berishgan va buning oqibatida oxiri Yazid ibn Umar ibn Haybara Abu Hanifaga Kufadan chiqib ketishlikni buyurgan. Bu kishi otlariga minib Makka-i Mukarramaga ketganlar. Bir necha yil Makka-i Mukarramada yurdilar. Bu ham u kishiga ilmiy ma'noda juda katta manfaat bo'lgan. Makka, Madinalarda juda katta ahli ilmlardan foydalanganlar. Bu zot keyinchalik bu hodisa 130-chi hijriy sanada bo'lyapti. 50 yosh atrofidalar shunda. Keyin Abu Hanifa rahimahulloh Abbosiylar davrida qaytadilar. Umaviylar davri tugab, Abbosiylar davrida Makka-i Mukarramadan yana Kufaga qaytib keladilar. Endi xalifa Abu Ja'far al-Mansur Abbosiylarning xalifasidan. U ham o'zini imkon qadar siyosatini, xilofatini, saltanatini mahkamlash uchun atrofidagi obro'li odamlarga yoniga olishga harakat qilgan. Abu Hanifaga bir qancha hadiyalar, bir qancha atoyalar berganda Abu Hanifa qabul qilmaganlar. Va unga ham nisbatan xilofatga san haqli emassan, sening o'rningga Ali ibn Abu Talibning avlodi ular haqli bo'ladi deb u zamonda ham tabiatan unga nisbatan yordam bermaganlar. U paytda Abu Talibning ya'ni Ali radhiyallohu anhu ning avlodlaridan Muhammad Nafsuz Zakiya xilofatga haqli ekanligini aytganlar va unga ko'maklashish uchun yonboyon turganlar. Mana shu sababdan Abu Mansur ya'ni Abu Ja'far al-Mansur Abu Hanifani qozilikka taklif qilgan, ya'ni siyosiy ma'noda yonimda tursin deb qabul qilmaganlarida kaltaklatib to vafot o'tkunlaricha bu jarayon davom etgan. Ya'ni ikkinchi mehnatlari bu mehnatdan chiqa olmaganlar. Alloh subhanahu va taolo o'zi jannatida ulug' martabalarda bizlarni ham u zotlarga birga qilsin. Alloh subhanahu va taolo Abu Hanifani mana bu urinishlarini o'zi taqdirlasin. Shu joyda endi bir narsani aytib ketaman. Aqida matnlarini o'qiganimizda inshaalloh joyi kelganda yana bu masalalarga qaytarmiz. Abu Hanifa fiqh borasida, aqida tushuncha islom mujtahidlari borasida peshvo imom ekanliklarini va u kishining harakatlari, fikrlari, dunyo qarashlari o'sha fiqhga aloqadormi yoki bu dunyo qarash, tushuncha, fikriy, siyosiy qarash u aqidaga matnlarga tegishli emasmi degan savol o'rtada bor. Nima uchun bu savolni beradi? Chunki Abu Zahra degan odam borlar, Abu Zahra Misrlik inson, u kishi zamonamiz odamlaridan. U kishi Abu Hanifa degan kitoblari bor. Barcha mujtahidlar to'g'risida alohida kitoblar yozganlar. O'sha kitobda Abu Hanifaning bu qarashlarini, siyosiy qarashlarini aqida sifatida talqin qilishga uringanlar. Buni tarjima qilib, bugun o'zbek tilida o'zbek zabon musulmonlarimiz bilishi uchun aytib qo'yibman. Ehtiyot bo'lishimiz uchun ba'zi siyosiy qarashlarni bilib qo'yishimiz kerak. Shvetsiyada yoki o'sha Yevropada yevropaliklardan boshpana olib, ular bergan imkoniyatlardan foydalanib, siyosiy dunyo qarashlarini Abu Hanifani xalifaga ikkita xalifaning davrida yashab, ikkalasiga qarshi chiqqan, shuning uchun O'zbekiston bo'lsin, Qozog'iston, Tojikiston hamma odamlar o'zining boshliqlariga qarshi chiqish kerak degan da'voni qilayotgan odam bor. Odamlar bor, odamchalar bor. Bular mana bu narsalarni dalil qilib keltiradi. Ertaga siz ularni eshitganingizda hayron qolmang. Chunki ular o'zlari mutlaqo islomga zid bo'lgan tashkilotlardan pul olib yashayotgan odamlar. Islomga zid bo'lgan tashkilotlar, islom musulmonlar orasida qanchalik ig'vo, tuhmat, janjal tarqatishlik imkoniyati bo'lsa, shunchalik mablag' tikib odamlarni bunga tashviq qilayotgan tashkilotlar. Islom ummatining orasidagi
asıl ahli sunna val jamoani amalda, fiqhda, mazhabga muqayyat bo'lgan jamoani, axloqda, raqoyiqda, ruhiy tarbiyada tasavvufni haq deb bilib turgan asl jamoani parchalash, kuchsizlantirish uchun Yevropadan boshpana berib, odamlarga pul berib, ichkaridagi odamlarni shubhalarga solayotgan jamoalar bor. O'sha jamoalardan ogoh bo'lishimiz kerak, ko'zimizni ochishimiz kerak. Bu Abu Hanifa radhiyallohu anhu ning o'z davrlaridagi xalifalarga siyosiy ma'noda qarshi ekanliklari ularning o'rniga haqdor bo'lgan Ali ibn Zayd va Muhammad nafsi zakiyya kabi zotlarni muqobil ko'rsatishlari u kishining siyosiy qarashlari bo'lgan. Aqida e'tiqod tushunchalari ham shu bo'lgan. Lekin o'sha siyosiy qarash, fiqh va aqida kitoblarida butun islom ummatining amal qilishi lozim bo'lgan haqiqat deb yozilmagan. Imom Tahoviy Abu Hanifaning shogirdlarining shogirdi. Imom Muhammadning shogirdlaridan. Imom Tahoviy aytadilarki, "La naral xuruja ala a'immatina va vulatu umurina va injaru" degan matnni keltirganlar. Buni avval ham aytganmiz, hozir o'rni kelgan uchun aytayapman. Ya'ni vulatu umurlar bir musulmon jamoasi sistematik, tizimli bir hayot kechirayotgan bo'lsa, diniga imkon qadar amal qilishlik imkoniyati bo'lsa, imkon qadar. Masalan, ulamolar buni 5 rukun bilan isbotini aytishadi. La ilaha illalloh desa, namoz o'qisa, roza tuta olsa, zakot bera olsa, haj qila olsa, o'sha jamiyatda azon yangrab turgan bo'lsa, musulmonlarga janoza o'qilayotgan bo'lsa, musulmonlarning ismi musulmoncha qo'yayotgan bo'lsa, islomiy shiorlarning aksariyatlariga xalq amal qilayotgan bo'lsa, la naral xuruja ala a'immatina bo'ladi. Ya'ni tizimga qarshi qurolli xuruj joiz emas. Bu matnni bir paytlar, ya'ni Tahoviyning matnini Hazrat rahimahullohning talxisdagi sharhlari bilan Facebookga qo'ysam, o'sha Yevropada pul olib yashaydigan Muhammad Solih Obutov degan bola, kaltabin bola, o'tda tor doiradagi bola, shu matnni tagiga yozyapti Mir Rahmat bilan birga. Ikkalasi, mana bularning dini, mana bularning shayxining tushunchasi deyapti. U bizni shayximizni tushunchasi emas u. U Imom Tahoviyning matni. Imom Tahoviyning aqida matnlariga ahli sunna bil ittifoq ijmo qilgan. O'shanda keyin ancha bahs bo'lgan edi. Mir Rahmat o'shanda qochib ketgan. Burchakka tiqilib qolib, bu Tahoviyning matni bu deganimizdan keyin bizni blok qilgan va ancha ish o'tgan. O'sha mana shu matnga qarshi Abu Hanifaning kitoblarida aqida mana shunday bo'lish kerak deb yozilmagan siyosiy fikrlarini qarshi qo'yayotgan odamlar bor. Bu mehnatlarini tan olamiz biz. Bu o'z davrlarida pul bilan bo'lsa-da yordam berishlari, o'z davrlarida xilofatga faloncha haqligidi deyishlari bu tabiiy bu. Mana bu u kishining mehnatlariga sabab bo'lgan. Bu kishining bu vaziyatda shahid bo'lgan deyishligimizga sabab narsalardan bu. Gap yo'q. Lekin bugungi kunda o'sha matnlarni misol qilib o'zining Yevropadagi og'alariga yaxshi ko'rinish uchun islom yurtlari, musulmon xalqlarining ichiga ig'vo tarqatayotganlardan ogoh bo'lishimiz kerak. Shuni bildirish uchun bu narsaga biroz to'xtaldim. Abu Hanifa rahimahullohning tasnifotlari kam. Bizga yetib kelishligi kam. U kishining davrlarida o'zi tasnifotlar kam. Kitob yozgan odamlar kam. Lekin u kishidan qilingan rivoyatlar ilmiy fan sifatida kelajak avlodga qolganligiga eng katta xizmatni Imom Muhammad rahimahulloh qilganlar. U kishi 6 ta kitobni yozganlar. Buni zohir rivoya deyiladi. Abu Hanifaning o'zlarining
fatvolari, o'zlarining fikrlari, har bir masala yuqorida aytganimizdek kunlik ilmiy majlisda chiqarilgan qarorlar Abu Hanifaning fikrlari to'planib kitoblar qilingan, buni 6 ta kitobga jamlaganlar. Bu eng katta islom ummatida Hanafi mazhabining juda nodir manbasi hisoblanadi. Bu bizga qadar yetib kelgan. Buni Imom Saraxsiy Mabsut nomi bilan Siyarul Kabir, Siyarul Sagir, Mabsut bir qancha ya'ni 6 ta kitobni sharhlaganlar. Bu sharh Saraxsiyning sharhlarida turibdi. Juda katta manfaati bor. Nima uchun kam kitob yozganlar deyilsa, o'sha tadris ko'pligini misol keltiradi ulamolar. Kunlik rejalari to'g'risida, kunlik rejalar, Abu Hanifaning kunlik rejalari to'g'risida ulamolar keltirishgan ekan. Xubton namozini o'qigandan keyin odatda juda ko'p bor bomdodga qadar hali aytgan ishni qilar ekanlar. Xubtongacha bo'lgan dars, qarorlar, fatvolar, masalalarni bomdodga qadar muzokarasini, munozarasini o'zlari qilar ekanlar. Namoz o'qib, ibodat qilib, boshqa narsalarni davomida keyin bomdodni o'qib, bomdoddan to pesh zuho namoziga qadar dars qilar ekanlar. Bomdoddan to zuho namozigacha dars. Va zuho namozini o'qilgandan keyin, zuho namozi taxminan bugungi kunlarda 10 soat 19 atroflarida. 9-10 atroflarida. Va to peshinga qadar, peshinga qadar kasal ziyorati, do'stlar ziyorati, har turli atrof mahallalarda kamko'z bor odamlarni holidan xabar olar ekanlar. Peshindan keyin yo'q. Zuho namozidan keyin to peshinga qadar tijoriy ishlari bilan shug'ullanar ekanlar. Bozorga chiqib, tijoratlarini ko'rib, savdo-sotiqlarini o'rtaga qo'yar ekanlar. Peshin namozini o'qigandan keyin asrga qadar qaylula qilar ekanlar. Keyin asrdan keyin to shomga qadar odamlarni ehtiyojlarini tinglar ekanlar. Asrdan to shomga qadar odamlarni ehtiyojlarini. Kasal bo'lsa, kasalni holidan xabar olish, kambag'al bo'lsa, uni holidan xabar olish, masala so'raganlarga masala javob berish, shunga o'xshagan umumiy xalq uchun, ya'ni qabul soatlari ekan. Shom namozidan to xubtonga qadar yana dars bo'lar ekan, tadris. Yana xubtondan bomdodga qadar o'zlarining muzokaralari, munozaralari. Mana shu asosda hayotlari kechirilgan ekan. Va bu doimiy ekan. Shuning uchun kitob yozish, ta'lif qilish masalasida Abu Hanifani ta'rifotlari kamligiga misol tariqasida shu rejani keltirishgan ekan. Men bu rejani yaxshilab e'tibor berib qarasam, bizning ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning aynan rejalari shunaqa edi. Endi kechasi uxlamasdan bomdodgacha turishlari men bilmayman, lekin bu yoqdagi hamma ko'rinish holat shunday edi. Xullas, mana shu zotning Al-Fiqhul Akbar kitoblarini o'qishlikni boshlaymiz. Endi bu kitobni sharhi Mulla Aliyul Qori rahimahulloh tomonidan qilingan sharh. U sharhni kichkina kitobcha qilingan, bizda hozir bu Toshkent Islom institutida bosilgan kitob, mana bu yoqda o'zbekcha nom bilan Fiqhul Akbar sharhi deyilgan. Bu faqat o'zbekchasi yo'q bunda. O'zbekcha boshida kirish qismi bor, ozgina. Muftiy Hazrat Usmonxon Alimov hazratlarini kirish so'zlari bor. Bu yoqda keyin arabiy matn sharh to'la berilgan. Inshaalloh shu sharhdan foydalanib bu darsni boshlaymiz. Endi Aliyul Qori rahimahulloh haqlarida ham bugun muqaddimamiz o'zi biroz kirish qilib qo'yaylik. Aliyul Qori kimlar? U kishi haqlarida ham biroz tushunchamiz bo'lishi kerak. Aliyul Qori huva Ali ibn Sultan Muhammad Nuruddin al-Mulla al-Harawi al-Qari faqihun hanafiyun min suduril ilmi fi asrihi. O'z zamonasini
o'z zamonasining faqih, Hanafi faqihlaridan bo'lganlar. Zamonasida kuchli zotlardan bo'lganlar. Hirada tug'ilgan ekanlar, Afg'onistonni biz Hirot deymiz hozir, Hirot. Hira, oxiri toya marbuta. O'z shaharlarida ilm olganlar, keyin Makka-i Mukarramaga rihlat qilganlar, ko'chganlar. Va o'sha Makka-i Mukarramada yashaganlar, o'sha joyda vafot topganlar, o'sha joyda dafn qilinganlar. U kishi kasblari o'zlari qori, murattab qori bo'lganlar. 109 ta kitoblari bizga kelgan, rivoyatlari bor. Qaysi kitoblar yozganlari. Ba'zilar biroz qiziq qilib gapiradi. Biz o'sha hujra paytlarida dastlab ilm olgan paytlarimizda bu kishi haqlarida shunaqa qiziq gaplarni gapirishardi. Ali al-Qoriyning aralashmagan mavzusi qolmagan deyishardi, ya'ni hamma fandan kitoblari bor. Hadisdan bor, aqidadan bor, fiqhdan bor, tajviddan hattoki bor. Tajvid tafsirlari bor, xullas kitoblarini hozir ba'zilarini keltiramiz. O'zlari xattot ham bo'lganlar, xattot. Kasblari xattotlikdan bo'lgan. Bir yilda bitta Qur'on yozarkanlar, bitta mushafni yozarkanlar bir yilda va o'sha mushafni sotarkanlar, sotgan mablag'lari bir yillik yana xarajatlariga yetarkan. Mushafni bitta mushaf Qur'oni Karimni yozib, uni pullab, o'shani puliga bir yil xarajat qilib yasharkanlar. Shu rivoyatlari bor edi. Juda ko'p ya'ni kitoblar yozganlar, tarixda endi tan olish kerak, tanqidga uchramagan odam yo'q. Bu kishini tanqid qiladiganlar ham bo'lgan. Chunki Hanafiylik dalillarini quvvatlashlik mobaynida boshqa mazhablarni quvvat dalillarini quvvatlamagan degan ta'nalar bo'lgan. Biroz men yengilroq aytayapman, ba'zi yomon ta'nalarni qilganlar bo'lgan. Alloh subhanahu va taolo barchalarini o'zi rahmatiga olgan bo'lsin. Bu ummatning baribir bu bog'idagi ajoyib gullari, mevalari bular. Alloh taolo rahmatiga olgan bo'lsin. Bir ming o'n to'rtinchi sanada vafot topgan ekanlar. 1014 sanada vafot topganlarida bu kishi demak 1014 hijriy bo'ladi, 400 yil 500 yil oldingi odam. Ya'ni Misr Azharning jamiyasida u kishining vafotlari munosabati bilan g'oyibona janoza o'qilgan, minglab odam g'oyibona janoza o'qigan. Kitoblari tafsiri Qur'on, Al-Asmarul Janiyya fi Asma'il Hanafiyya kitoblari, At-Tajrid fi I'rob kalimati Tawhid, bu tavhidga tegishli, Sharhul Jami' As-Saghir lis-Suyuti, Suyutining jami' sag'irlarini sharhlaganlar, Sharhul Risolatil Qushayriyya, tasavvuf risolasini sharhlaganlari bor ekan, Sahihi Muslimni sharhlaganlar hadis borasida, Qozi Iyozning Shifo degan kitoblari bor, buni sharhlagan ekanlar. Marg'iloniyning Hidoyasini sharhlaganlar. Keyin bu Muxtasarul Viqoyani sharhlaganlar. Undan tashqari aqida, hadis aqidaga tegishli hadislarni sharhlaganlari bor. Hadis borasida Mirqotul Mafatih ala Sharhi Mishkatul Masabih. Al Mirqot ala al Mushkat fi Sharhi Mishkatul Masabih. Mishkotni sharhi bor. Keyin Jazariyning matni bor. Alhamdulillahi deb boshlanadigan Jazariyning matni bor. Shu matnni ham tajvid masalasida sharhlaganlari bor. Feruzobodiyni qomuslari bor, lug'at. Uni sharhlari ham bu kishining qo'llaridan o'tgan ekan. 109 ga yaqin kitoblari bizga rivoyatan kelgan. Alloh taolo mana shu zotning Fiqhul Akbarga yozgan sharhlaridan foydalanib, umumiy bugungi kunimizda tiliga munosib shaklda suhbatlarimizni davom ettirish maqsadimiz bor. Qancha bo'ldi? Bir soat bo'pti. Agar rozi bo'lsanglar,
suhbatni shu joyda yakunlaymiz, lekin yakunlashdan oldin talaba ilmlarimiz ham bor. Biz hammamiz talaba ilmimiz, lekin muzokara ma'nosida matn o'zi 3 varaq xolos. Biz yoshligimizda buni yodlagan edik. Hozir o'qib, ko'rib sal esimga kelyapti, ya'ni arabiy matnni tabarrukan o'qib qo'ysak, ulug' zotlarni ko'z nurlari saflangan va buni qaydnomada qoldirsak, o'qish mobaynida talabalarimiz bor, bular eshitib yodlashliklari ham balki ma'qul bo'ladi. Inshaalloh 10-15 minutda o'qib bo'lsak kerak. Rozi bo'lsanglar arabiy matnini o'qib qo'yamiz. Keyin yanagi darsimizdan Alloh nasib qilsa sharhiga kirishamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Matnul fiqhil akbar lil imamil a'zam radiyallohu ta'ala anhu. Aslut tauhid va ma yasihul i'tiqad alayhi yajib an yaqul آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله والبعث بعد الموت والقدر خيره وشره من الله تعالى والحساب والميزان والجنة والنار حق كله والله تعالى واحد لا من طريق العدد ولكن من طريق أنه لا شريك له قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا يشبهه شيء من الأشياء من خلقه ولا يشبه شيئا من خلقه لم يزل ولا يزال بأسمائه وصفاته الذاتية والفعلية وأما الذاتية فالحياة والقدرة والعلم والكلام والسمع والبصر والإرادة وأما الفعلية فالتخليق والترزيق والإنشاء والإبداء وَالصُّنْعُ وَغَيْرِ ذَٰلِكَ مِنْ صِفَاتِ الْفِعْلِ لَمْ يَزَلْ وَلَا يَزَالُ بِأَسْمَائِهِ وَصِفَاتِهِ لَمْ يَحْدُثْ لَهُ اسْمٌ وَلَا صِفَةٌ وَلَا يَزَلْ عَلِيمًا بِعِلْمِهِ وَالْعِلْمُ صِفَتُهُ فِي الْأَزَلِ وَقَادِرًا بِقُدْرَتِهِ وَالْقُدْرَةُ صِفَتُهُ فِي الْأَزَلِ وَمُتَكَلِّمًا بِكَلَامِهِ وَالْكَلَامُ صِفَتُهُ فِي الْأَزَلِ وَخَالِقًا بِتَخْلِيقِهِ وَالتَّخْلِيقُ صِفَتُهُ فِي الْأَزَلِ وَفَاعِلًا بِفِعْلِهِ وَالْفِعْلُ صِفَتُهُ فِي الْأَزَلِ وَالْفَاعِلُ هُوَ اللَّهُ تَعَالَى والفعل صفته في الأزل والمفعول مخلوق وفعل الله تعالى غير مخلوق وصفاته في الأزل غير محدثة ولا مخلوقة فمن قال إنها مخلوقة أو محدثة أو وقف أو شك فيها فهو كافر بالله تعالى والقرآن في المصاحف مكتوب وفي القلوب محفوظ وعلى الألسن مقروء وعلى النبي عليه السلام منزل ولفظنا بالقرآن مخلوق وكتابتنا وقراءتنا له مخلوقة والقرآن غير مخلوق وما ذكره الله تعالى في القرآن عن موسى وغيره من الأنبياء وعن فرعون وإبليس فإن ذلك كله كلام الله تعالى إخبارا عنهم وكلام الله تعالى غير مخلوق وكلام موسى وغيره من المخلوقين مخلوق والقرآن كلام الله تعالى فهو قديم لا كلامهم وسمع موسى كلام الله تعالى قال تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وكلم الله موسى تكليما وقد كان الله تعالى متكلما ولم يكن كلم موسى وقد كان الله تعالى خالقا في الأزل ولم يخلق الخلق وليس كمثله شيء وهو السميع البصير فلما كلم الله موسى كلمه بكلامه الذي هو له صفة في الأزل وصفاته كلها بخلاف صفات المخلوقين يعلم لك علمنا ويقدر لك قدرتنا ويرى لك رؤيتنا ويسمع لك سمعنا ويتكلم لك ككلامنا ونحن نتكلم بالآلات والحروف والله تعالى يتكلم بلا آلة ولا حروف والحروف مخلوقة والكلام الله تعالى وكلام الله تعالى غير مخلوق
وهو شيء لا كالأشياء ومعنى الشيء إثباته بلا جسم ولا جوهر ولا أرض ولا حد له ولا ضد له ولا ند له ولا مثل له وله يد ووجه ونفس فما ذكره الله تعالى في القرآن من ذكر الوجه واليد والنفس فهو له صفات بلا كيف ولا يقال إن يده قدرته أو نعمته لأن فيه إبتال الصفة وهو قول أهل القدر والاعتزال ولكن يده صفته بلا كيف وغضبه ورضاه صفتان من صفاته بلا كيف خلق الله تعالى الأشياء لك لا من شيء وكان الله عالما في الأزل بالأشياء قبل كونه وهو الذي قدر الأشياء وقضاها ولا يكون في الدنيا ولا في الآخرة شيء إلا بمشيئته وعلمه وقضائه وقدره وكتبه في اللوح المحفوظ ولكن كتبه في الوصف لا بالحكم والقضاء والقدر والمشيئة صفاته في الأزل بلا كيف يعلم الله تعالى المعدوم في الحال عدمه معدوما ويعلم أنه كيف يكون إذا أوجده ويعلم الله تعالى الموجود في حال وجوده موجودا ويعلم كيف يكون فناؤه ويعلم الله تعالى القائم في حال قيامه قائما وإذا قعد علمه قائدا في حال قعوده من غير أن يتغير علمه أو يحدث له علم ولكن التغير واختلاف الأحوال يحدث في المخلوقين خلق الخلق سليما من الكفر والإيمان ثم خاطبهم وأمرهم ونهاهم فكفر من كفر بفعله وإنكاره وجحوده بخذلان الله تعالى إياه وآمن من آمن بفعله وإقراره وتصديقه بتوفيق الله تعالى إياه ونصرته له أخرج ذرية آدم من صلبه على صور الذر فجعلهم أقلاء فخاطبهم وأمرهم ونهاهم فأقروا له بالربوبية فكان ذلك منهم إيمانا فهو يولدون على تلك الفطرة ومن كفر بعد ذلك فقد بدل وغير ومن آمن وصدق فقد ثبت عليه ودام ولم يجب أحدا من خلقه على الكفر وعلى الإيمان ولا خلقهم مؤمنا ولا كافرا ولكن خلقهم أشخاصا والإيمان والكفر فعل العباد يعلم الله تعالى من يكفر في حال كفره كافرا فإذا آمن بعد ذلك علمه مؤمنا في حال إيمانه من غير أن يتغير علمه وصفته وجميع أفعال العباد من الحركة والسكون كسبهم على الحقيقة والله تعالى خالقها وهي كلها بمشيئته وعلمه وقضائه وقدره والطاعات كلها ما كانت واجبة بأمر الله تعالى وبمحبته وبرضائه وعلمه ومشيئته وقضائه وتقديره والمعاصي كلها بعلمه وقضائه وتقديره ومشيئته لا بمحبته ولا برضائه ولا بأمره والأنبياء عليهم الصلاة والسلام كلهم منزهون عن الصغائر والكبائر والكفر والقبائح وقد كانت منهم زلات وخطايا ومحمد رسول الله صلى الله عليه وسلم نبيه وعبده ورسوله وصفيه ولم يعبد الصنم ولم يشرك بالله تعالى طرفة عين قط يرتكب صغيرة ولا كبيرة وأفضل الناس بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو بكر الصديق ثم عمر بن الخطاب ثم عثمان بن عفان ثم علي بن أبي طالب رضوان الله تعالى عليهم أجمعين عابرين على الحق نتولاهم جميعا ولا نذكر الصحابة إلا بخير ولا نكفر مسلما ولا نكفر مسلما بذنب من الذنوب
ولا نزيل عنه اسم الإيمان ونسميه مؤمنا حقيقة ويجوز أن يكون مؤمنا فاسقا غير كافر والمسح على الخفين سنة والتراويح في شهر رمضان سنة والصلاة خلف كل بر وفاجر من المؤمنين جائزة ولا نقول إن المؤمن لا تضره الذنوب وأنه لا يدخل النار ولا أنه يخلد فيها وإن كان فاسقا بعد أن يخرج من الدنيا مؤمنا ولا نقول إن حسناتنا مقبولة وسيئاتنا مغفورة كقول المرجئة ولكن نقول من عمل حسنة بشرائطها خالية عن العيوب المفسدة والمعاني المبطلة ولم يبطلها حتى خرج من الدنيا فإن الله تعالى لا يضيعها بل يقبلها منه ويثيبه عليها وما كان من السيئات دون الشرك والكفر ولم يتب عنها حتى مات مؤمنا فإنه في مشيئة الله إن شاء عذبه وإن شاء عفى عنه ولم يعذبه بالنار أبدا والرياء إذا وقع في عمل من الأعمال فإنه يبطل أجره وكذا العجب والآيات للأنبياء والكرامات للأولياء حق وأما التي تكون لأعدائه مثل إبليس وفرعون والدجال مما روي في الأخبار أنه كان ويكون لهم فلا نسميها آيات ولا كرامات ولكن نسميها قضاء حاجات لهم وذلك لأن الله تعالى يقضي حاجة أعدائه استدراجا وعقوبة لهم فيغترون ويزدادون عصيانا وكفر أو كفرا وذلك كله جائز وممكن وكان الله تعالى خالقا قبل أن يخلق ورازقا قبل أن يرزق والله تعالى يرى في الآخرة ويراه المؤمنون وهم في الجنة بلا تشبيه ولا كيفية ولا يكون بينه وبين خلقه مسافة والإيمان هو الإقرار والتصديق وإيمان أهل السماء والأرض لا يزيد ولا ينقص والمؤمنون مستوون في الإيمان والتوحيد متفاضلون في الأعمال والإسلام هو التسليم والانقياد لأوامر الله تعالى ففي طريق اللغة فرق بين الإيمان والإسلام ولكن لا يكون إيمان بلا إسلام ولا يوجد إسلام بلا إيمان فهما كالظهر مع البطن والدين اسم واقع على الإيمان والإسلام والشرائع كلها نعرف الله تعالى حق معرفته كما وصف نفسه وليس يقدر أحد أن يعبد الله تعالى حق عبادته كما هو أهل له لكنه يعبده بأمره كما أمر ويستوي المؤمنون كلهم في المعرفة واليقين والتوكل والمحبة والرضا والخوف والرجاء والإيمان ويتفاوتون فيما دون الإيمان في ذلك كله والله تعالى متفضل على عباده وعادل قد يعطي من الثواب أضعاف ما يستوجبه العبد تفضلا منه وقد يعاقب على الذنب عدلا منه وقد يعفو فضلا منه وشفاعة الأنبياء عليهم السلام وشفاعة الأنبياء عليهم الصلاة والسلام وشفاعة نبينا صلى الله تعالى عليه وسلم للمؤمنين مذنبين ولأهل الكبائر منهم حق ووزن الأعمال بالميزان يوم القيامة حق والقصاص فيما بين الخصوم يوم القيامة حق وإن لم تكن لهم الحسنات طرح السيئات عليهم جائز وحق وحوض النبي عليه الصلاة والسلام حق والجنة والنار مخلوقتان اليوم لا تفنيان أبدا ولا يفنى عقاب الله تعالى ولا ثوابه سرمدا والله تعالى يهدي من يشاء فضلا منه ويضل من يشاء أضلا منه وإدلاله خذلانه وتفسير الخذلان ألا يوفق العبد على ما يرضاه منه وهو عدل منه وكذا عقوبة المخذول على المعصية ولا نقول إن الشيطان يسلب الإيمان من عبده المؤمن قهرا وجبرا ولكن نقول العبد يدع الإيمان
فإذا تركه فحينئذ يسلبه منه الشيطان. وسؤال منكر ونكير في القبر حق، إعادة الروح إلى الجسد العبد حق، وضغطة القبر حق، وعذابه حق كائن للكفار كلهم أجمعين ولبعض المسلمين. وكل ما ذكره العلماء بالفارسية من صفات الله تعالى عزت أسماؤه وتعالت صفاته فجاز القول به سوى اليد بالفارسية، ويجوز أن يقول بروي خدا بلا تشبيه ولا كيفية. وليس قرب الله تعالى وبعده من طريق طول المسافة وقصرها، ولكن على معنى الكرامة والهوان، ولكن المطيع قريب منه بلا كيف، والعاصي بعيد عنه بلا كيف، والقرب والبعد والإقبال يقع على المناجي، وكذلك جواره في الجنة والوقوف بين يديه بلا كيف. والقرآن منزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو في المصحف مكتوب، وآيات القرآن في معنى الكلام كلها مستوية في الفضيلة والعظمة، إلا أن لبعضها فضيلة الذكر وفضيلة المذكور، مثل آيات الكرسي، لأن المذكور فيها جلال الله، جلال الله وعظمته وصفته، فاجتمعت فيها فضيلتان، فضيلة الذكر وفضيلة المذكور، وفي صفة الكفار فضيلة الذكر فحسب، وليس في المذكور فضيلة وهم الكفار. وكذلك الأسماء والصفات كلها مستوية في الفضيلة والعظمة، لا تفاوت بينهما. ورسول الله صلى الله عليه وسلم مات على الإيمان، ووالد رسول الله صلى الله عليه وسلم مات على الكفر، وأبو طالب عمه مات كافرا. شو متن براس وزقربت لكن. وقاسم وطاهر وإبراهيم كانوا بني رسول الله، وفاطمة ورقية وزينب وأم كلثوم كنا جميعا بنات رسول الله صلى الله عليه وسلم ورضي عنهم. وإذا أشكل على الإنسان شيء من دقائق علم التوحيد، فينبغي له أن يعتقد ما هو الصواب عند الله تعالى، إلى أن يجد عالما فيسأله، ولا يسعه تأخير الطلب، ولا يعذر بالوقف فيه، ويكفر إن وقفا. وخبر المعراج حق، فمن رده فهو ضال مبتدع. وخروج الدجال ويأجوج ومأجوج، وطلوع الشمس من مغربها، ونزول عيسى عليه السلام من السماء، وسائر علامات يوم القيامة على ما وردت به الأخبار الصحيحة، حق كائن، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. ما تنشو Allah subhanahu wa ta'ala bu matnni qalblarimizga joy qilsin. Uni sharhlarini o'rganib amal qilib borishimizda o'zi tavfiq bersin. Yuqorida Abu Yusuf rahimahullohning Qozil Qudot to'rlarida birinchi ilk atalishliklari haqidagi gapni urg'u berdim dedim. Buni eslatib qo'yinglar deganim sababi Abu Hanifa rahimahullohni xalifalar, ikki xalifa o'z davrlarida o'ziga chaqirib sizni qozi qilaman deganda qozi bo'lmadilar. Qozi bo'lmadilar. U kishining bir mansabga chaqirilsa qozi bo'lmasliklarining sababini aytdik, siyosiy jihatdan bo'lgan. Agar qozi bo'lsalar, qozilikka rozi bo'lsalar, o'sha davrning xalifalari o'zlarining siyosiy manhaj maslaklarini quvvatlash uchun Abu Hanifadan foydalanmoqchi edilar. Buni ko'rib turib, bilib turib bunga yo'l bermadilar. Lekin shogirdlarining deyarli barchasi xalifalarga qozi bo'lishdi. Abu Yusufni Qozil Qudot nomi ilk berilgan zotlardan, qozilarning qozisi bo'ldilar. Men shu haqida hazratdan ham so'raganman. Abu Hanifani qozi bo'lmaganlar, saroy mullalari, saroyga yaqin yurganlar deb ta'na qiladiganlarga
Abu Hanifaning bu ishlari qo'l keladi o'zlaricha. Vaholanki saroyga ish qovozmassiz u, lekin siz shunday bir musulmonlarga foydali bo'ladigan ishda ishlashga imkoniyatingiz turibdi. Ular sizni ishlama, jamiyatni orqaga tortishligiga hissa qo'shkin qilib, kadrlarni iloji boricha o'zini mas'uliyatini tashlab ketishligini talab qilishadi. Bunga aldanmaslik kerak. Abu Hanifa qozi bo'lmasalar-da, u kishining qozi bo'lmaganliklari siyosiy ekanligining dalili shu. Shogirdlari qozi bo'lgan. Agar siyosiy maqsad bo'lmasdan shar'iy asos bo'lganda edi, qozi bo'lishlik harom ekanligi yuzaga kelib chiqib qolardi, matnlar yozilardi, Abu Hanifaning shogirdlari qozi bo'lmasdi. Abu Yusuf haqlarida barcha bil ittifoq aytadiki, mujtahid mazhabdagi mujtahidlardan ularga hech kim ta'na qila olmaydi. O'z davrida eng katta islom manbalarini bizga yetkazgan zotlardan. Qoziy quzotliklarini sababi Abu Hanifaning qozi bo'lmaganliklari bilan qoralolmaymiz ya'ni. Abu Hanifaning qozilikni taklif qilsa yo'q deganlari shar'iy matnga emas, siyosiy qarashga bog'liq ekanligini shundan ajratib olishligimizni aytmoqchi edim. Mana buni ham aytdim. Bugun shu joyda suhbatimizni yakunlaymiz. Alloh subhanahu va taolo bugungi suhbatlarimizni manfaatli qilsin. Umrimiz vafo qilib tursa, hayotimiz davom etib tursa, inshaalloh bu suhbatlarimizni davomini kelasi kunlarda davom ettiramiz. Haq subhanahu va taolo qalblarimizni ixlosga to'ldirsin, amallarimizni o'zi maqbul bo'ladigan amallarga muvaffaq qilsin. Bandalik haqqini ado qilishligimizda o'zi bizlarga kuch-quvvat ato qilsin. Ahli bid'atlarga, shariatga o'zining fikrini hokim qilmoqchi bo'lgan har turli bu ahli bid'atlarning faoliyatlariga Alloh subhanahu va taolo qilayotgan ishlarimizni yetarli zarba bo'lishligini nasib qilsin. Sizlarning ham ajratgan vaqtingizlarga, meni sabr bilan eshitgan sabringizlarga Alloh subhanahu va taolo urgan ajrlar ato qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Shut the door.